بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. Allah da'vati bilan qoyim bo'lishga buyruq va uning asoslari. Alloh subhanahu va taoloning quyidagi so'zi bilan payg'ambar alayhisalom bir qancha ilohiy amrlarni qabul qilib oldilar. Ey liboslarga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Yolg'iz Parvardigoringizni ulug'lang. Liboslaringizni pok tuting. Butlardan yiroq bo'ling. Berayotgan narsangizni ko'p sanagan holingizda ihson qilmang. Yolg'iz Parvardigoringiz yuzi uchun kofirlar tomonidan yetadigan ozorlarga sabr qiling. Muddassir surasi 1 hamda 7 oyatlar. Bir qarashda soddagina bo'lib ko'ringan mazkur buyruqlar aslida juda chuqur va keng ma'noli, qudratli ta'sir va amal kuchiga ega bo'lgan ilohiy amrlar edi. Allohu akbar. Bu ilohiy amrlar zohiriy suratda qanchalar oddiy, sokin va sohir ohanglari bilan, qanchalar maftunkor, ish amal maydonida qanchalar ulkan, kabir va qattiq. Ularning ta'sirida qo'zg'algan qudratli shamol borliqning 4 tomonini qavrab olib, uni bir-biriga qorishtirib yubordi. Mazkur oyatlar da'vat va haqni kishilarga yetkazish moddalarini o'z ichiga olgan. Birgina oxirat azobidan ogohlantirishning o'zi uning ortidan keladigan va da'vat egalarining boshlariga yog'iladigan ta'na malomatlar, xunuk alomatlardan darak bermoqda. Unutmang demoqda u, bu dunyo barcha amallarga mukofot beriladigan joy emas va ko'pincha buning imkoniyati ham yo'q. Oxirat azobidan ogohlantirish tushunchasi jazo mukofot uchun boshqa bir kun belgilab qo'yilganini taqozo qiladi. Keyingi oyatlar insonlardan sof tavhidni, barcha ishlarni Alloh hukmiga topshirishni va nafs roziligini, odamlarning roziligini Alloh roziligi yo'lida bir chetga surib qo'yishni talab qilmoqda. Demak, ushbu asoslar quyidagilarda o'zining qisqa ifodasini topgan. Oyatlar avvalida baland pardada aytilgan bir ilohiy nido bor. Bu ilohiy nido mazkur ulug' ish uchun payg'ambar alayhisalomning tanlanganliklarini, u zotning issiq o'rindan liboslarga burkanib yotishdan va uyqudan sug'urib olinib, jihod, mashaqqat va mehnat bag'riga tashlanganliklarini ma'lum qilmoqda. Ey liboslarga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Mazkur oyatlar zamirida go'yo shunday bir nido bor. Faqat o'zi uchun yashaydigan kimsalargina rohat quchog'ida yotishlari mumkin. Biroq mana shunday ulkan vazifani yelkasiga olgan sizdek inson uchun g'aflatda uxlab yotish mumkinmi? Rohat mumkinmi? Issiq to'shak, tinch turmush, kishiga xush yoqadigan dunyo matolari mumkinmi? Turing, sizni kutib turgan ulug' vazifani qarshilang. Siz uchun tayyorlangan og'ir yukni yelkangizga oling. Turing, mashaqqat, mehnat, qiyinchilik va zahmat sari yuring. Turing, uyqu vaqti, rohat, farog'at davri o'tdi. Bugundan boshlab siz uchun uzluksiz bedorlik, og'ir va uzoq jihod davri boshlandi. Turing, ana shu ish uchun hozirlik ko'ring, o'zingizni shaylang. Bu juda qo'rqinchli va ulkan so'z edi. Ana shu so'z payg'ambar alayhissalomni g'avg'olar va savdolar girdobiga, insonlar qalbida ham, hayot voqeligida ham birdek og'ir kurashlar bo'roniga tashlash uchun tinch uyqularidagi, tinch uylaridagi issiq to'shaklaridan, taftli og'ushlaridan sug'urib oldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rinlaridan turdilar va 20 yildan ziyodroq vaqt mobaynida qoyim bo'ldilar. Rohat ko'rmasdan, tinim bilmasdan, na o'zlari va na ahli ayollari uchun yashamasdan o'tdilar. Turdilar, Alloh da'vati ustida qoyim bo'ldilar. Charchoq nimaligini bilmasdan, ana shunday og'ir, salvorli yukni,
yeryüzdeki en ülken amanat yükünü, bütün beşeriyet yükünü, akide yükünü, türlü meydanlardaki türlü kuraşlar ve meşakkatlar yükünü yelkelerine aldılar. 20 yıldan ziyatrak vaxt devamıda, devamlı ve keskin muharebeler içinde ömür geçirdiler. Ana şunday uzak yıllar orası da hiç narsa ukşini çalgıtıp koymadı. Ulug' ilohiy nidoni eshitgan soatlardan boshlab behad og'ir mas'uliyatni zimmalariga olganlardan buyon xuddi shunday tik turib o'tdilar. Alloh taolo uzotni o'zlari uchun ham, butun bashariyatga qilgan xizmatlari uchun ham eng yaxshi mukofotlar bilan mukofotlasin.